bu uyning maydoni 4 sotix bo'lsa ham lekin saroy deb atasak bo'ladi o'rtoqlar nimagaki ichida barcha sharoitlar yetarli qilingan dizaynlari saroyning dizaynlari ishlatilgan o'rtoqlar qoyilmaqom tarzda ajoyib bir interyer eksteryer dizaynlar qilingan albatta ko'rib havas qilib yoqtirib qolishingiz tabiiy assalomu alaykum qadrli toshlar. o'rizorda joylashgan uchtepa tumani lager mahallasida joylashgan mana shu hovlimizni bugun sizlarga oбзor qilib beramiz fasadiga bitta baho berib qo'yinglar havas qilganlar bo'lsa videoga like bosinglar to'rt sotix uchta уровеньn tashkil topgan oltita xonasi bor mana shu hovlimiz sotilyapti chiroyli narxda qilib berishadi bu yoq tomonda yozgi oshxonalari usti naves bilan yopilgan hovlisi ko'rayotganingizdek mana shunday kafel bilan qoplangan зеленый zonalari bor sokllariga mana shunday toshlar terib chiqilgan dizayni avtorsкиy dizayn juda judayam chiroyli dizayn ishlatilgan bu buyo darvozaxonasiga bemalol to'rtta mashina sig'dirsanglar bo'ladi ko'chasining fasadi ham juda yam uzun va katta ekan asosiy binoga kirishda bu buyo darvozaxonadan ham va hovlidan ham kirish eshiklari darvozaxonadan kirganimizda bizni katta hol kutib oladi klassik uslubda mana shunday chiroyli dizayn asosida tamirdan chiqarilgan chiroyli eshiklari tanlangan gilamlari to'shalib judayam chiroyli ko'rinish berib turibdi katta lyustramiz ham uyning ko'rkiga ko'rk qo'shib turibdi birinchi qavatimiz kattagina hol katta mehmonxona bolalar yotoqxonasi va oshxonalardan tashkil topgan undan tashqari ikkita sanuzeli ik ham bor zinadan chiqqanda o'ng tomonda birinchi xona bolalar yotoqxonasi chiroyli aboylar tanlangan ekan chiroyli kichikgina lyustramiz o'rnatilgan o'zini ichida sanuzeli bor ko'chaga qaragan oynalari qilingan sanuzeli to'liq kafel bilan qoplangan vannalari unitazlari rakinalarigacha bor to'la hurmatli mijozlar urizorda joylashgan bu obyektimiz toshkent shahariga kiradi uchtepa tumani 412 yuz o'n ikki mingga so'ralyapti kelishtirib o'tib beradigan joylari bor Atrofda maktab bog'cha supermarket magazin ostanovkalar hamma sivilizatsiyalar yaqin 3-4 mingdan tashkil topgan birinchi qavatning umumiy saнuзел to'liq kafeldan chiqarilgan демохоborortoqlar keyingi navbatdagi xonaga o'tadigan bo'lsak bu yerda oshxonamiz stol stullar bilan jihozlangan va pol qismi to'liq kafel bilan qoplangan buyoq tomonida oshxona mebellarimiz klassik uslubdagi mebellar ishlatilgan texnikalari ham xolodilnilar ham hamma sharoitlari bor konditsionerlar qo'yilgan ekan hurmatli mijozlar qarindosh urug'lar quda andalar kelganda chiroyli xonaga olib kirish kerak bo'ladi mana shunday chiroyli xonamiz kattagina mehmonxonamiz stol stullar bilan jihozlangan ko'chaga qaragan oynasi bor kattaligiga besh ketdim juda yam katta bemalol buyogga yigirmatacha mehmonni sig'dirsangiz bo'ladi o'rtoqlar <laughs> gap bo'lishi mumkin emas tyagalar ikki xil aboylardan foydalangan holatda remontdan chiqarilgan pardalari ham uyimizga juda judayam yarashib turibdi o'rtoqlar hozir sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan joyimiz podval qismimiz juda judayam katta maydonga ega o'rtoqlar hozir sizlarga bitta narsa aytaman uyimiz tor bo'lsa bitta muammo agar uyimiz keng katta bo'lsa yana bitta muammo nimaga desanglar nimaga ishlatishni bilmay qolasizlarda ba'zida o'rtoqlar mana sizlarga kattagina podval qismimiz aytinglar o'zinglar nima qilgan bo'lar edinglar mana shu hovlini sotib olgan bo'lganinglarda podvaldan nima uchun foydalangan bo'lar edinglar mana shunday katta maydon man man o'zimni fikrimni aytadigan bo'lsak dam olish zonasi kinoteatrlar тrenajurniy zal qilib qo'ysak bo'ladi endi sizlarni fikringlarni kutamiz demak bu yoqda alohida alohida xonalar ham mavjud endi bu yoqda bozorda ishlaydigan biznesmen akalar bo'lsa bemalol bu yoqga tikuv sexi qilib qo'ysanglar bu yoqdan bemalol kiyimlar chiqarsanglar bo'ladigan sharoitda ju judayam katta maydon bu yoqda katelniy xonamiz pol qismi to'liq kafel bilan qoplangan ikkita kal bolderlari o'rnatilgan motorchiklari ham qo'yilgan bu yoqda endi kladovka sifatida ishlatiladigan xona polkalari bor ko'ryapsizlar qadrli yurtdoshlar endi sizlar bilan ikkinchi qavatimizga chiqib qator xonalarni ko'rsatib beramiz umumiy hisobda 6 ta sanuzel, 6 ta xona agrodlari va podvallari mana shunday kattagina hovlimiz ikkita kattagina hol qismiga ega o'rtoqlar ikkinchi qavatimizga chiqqanimizda mana shunday katta hol bizni kutib oladi hovliga qaragan oynalari tabiiy yorug'lik bilan mana shunday yorug' qilib turibdi xonamizni endi birma bir sizlarga xonalarni ko'rsatib beramiz qilingan ishingizga baho beringlar hamma karonalarigacha qo'yilgan bu yoqda kattalar yotoqxonasi hozirda mana shunday bolalar yotoqxonasi sifatida ishlatilyapti konditsionerlari o'rnatilgan alohida garderob xonasi va sanuzellariga ega o'zinglar aytinglar o'rtoqlar to'rt yuz o'n ikki mingga arziydimi yo'qmi shuncha mehnat shuncha qilingan remontlar qilingan solingan uylar sizlarga yoqdi degan umiddamiz narxiga arzish arzimasligi haqida fikringizni kommentariyada qoldirasiz bu yoqda ikkinchi qavatimiz uchun kattagina mehmonxona hisoblanadi ikkita lyustralarimiz o'rnatilgan razmeri juda yam katta bemalol bu yoqdan ham foydalansanglar bo'ladi ayollar va erkaklar qilib alohida alohida ishlatilinsa bo'ladigan mehmonxonalarimiz chunki birinchi qavatda ham katta mehmonxonamiz bor edi lekin eshigi bunaqa kichkina emas edi kenggina ikkita tomonga ochiladigan eshik edi navbatdagi xonaga o'tadigan bo'lsak yana bolalar yotoqxonasini ko'rsatib o'tamiz bu yoqda remontlari tanlangan obo'ylar o'zlari uchun qilingan o'rtoqlar sotish uchun yoki nimadir kattaroq pul ishlash uchun qilinmagan o'zlari uchun qilingan yashayman deb qilingan ma'lum bir sabablarga ko'ra sotilyapti kelishtirib beriladi yanada bu yoqda kattalar yotoqxonasi koridorning oxirida joylashgan bu ancha qulay hisoblanadi oxirida joylashganligi ko'zga ko'rinishdan sal beriroqda bo'lgani ancha yaxshi o'zini ichida sanuzellari bor o'rtoqlar to'liq kafeldan chiqarilgan vannalari unitazlari o'rnatib qo'yilgan hurmatli mijozlar bu uyimizga havas qilganlar bo'lsa albatta videomizga like bosib qo'yinglar yanada batafsil ma'lumot uchun videolarda opisaniyada nomerlar qoldiramiz telefon qilsangiz bo'ladi bu yerda endi garderob xona mo'ljallangan uni hozir bitta ofis sifatida ishlatilhurmatli mijozlar juda ham dang'illama hovli qurilgan 2 ikki sotixli oltita xonali hovli 220 mingga so'rilyapti. telegram kanalimizga videosini joyladik kirib ko'rsanglar bo'ladi opisaniyada сылкalari bor yanada arzonroq hovlilar 100 mingga 60 mingga 90 mingga hovlilar qidirayotgan bo'lsang ham telegram kanallarimizda kuniga arzonroq chiroyliroq uylar berib borilmoqda hurmatli mijozlar e'tibor uchun katta rahmat albatta videomizga like bosib qo'yishni unutmanglar fikringlarni bo'lsa kommentariyada qoldirishni unutmanglar bu kanalimiz rivoji uchun juda ham muhim hisoblanadi sog' bo'linglar salomat bo'linglar e'tiborlar uchun katta rahmat